Xabaringiz bor, 25-yanvar kuni Markaziy Osiyo yagona elektr tarmog'ida katta avariya bo'lishi oqibatida mamlakatimiz hududlarida elektr energiya ta'minotida uzilishlar yuzaga kelgandi. Mamlakatimizdagi eng yirik korxonalardan biri bo'lgan Sirdaryo issiqlik elektr stansiyasida ham ayni paytda energobloklar bosqichma-bosqich ishga tushirilmoqda. Sirdaryolik muxbirimizning lavhasi shu haqda. Ko'rilgan qat'iy choralar va malakali mutaxassislarning sa'y harakatlari natijasi o'laroq Sirdaryo issiqlik elektr stansiyasida shoshilinch shtab tashkil qilindi. Shu kunning o'zida, ya'ni 25-yanvar kuni tungi soatlarda 3-chi va 8-chi energiya bloklar ishga tushirildi. 26-yanvar kuni erta tongda 7-chi, 4-chi va 5-chi energiya bloklar ham muvaffaqiyatli energiya tizimiga ulandi. Energiya bloklar navbati bilan ishga tushirilishi uchun stansiyaning malakali mutaxassislari tunu kun mehnat qilishmoqda. Energiya tizimidagi avariyaviy o'chishlardan keyin energiya bloklarida ishlarini tiklamoqda. Hozirgi paytgacha 5ta energiya blokni ishga tushirib, hozir 6-chi energiya blokni ishga tushirish ishlarini ko'ryapmiz va avariya o'chishdan keyingi bo'lgan nuqson va kamchiliklarimizni hammasini bartaraf qilib ketyapmiz. O'rnatilgan quvvatni, ya'ni 2850 megavatni yana joyiga qaytarish choralari hammasi ko'rilyapti. Qisqa muddatlarda biz mana shu qolgan yana 5ta energiya blokni ishga tushirib, to'la quvvatga chiqishga erishamiz. Prezidentimiz topshiriqlariga binoan elektr energiyasi ta'minotida yuzaga kelgan nosozliklar sababini aniqlash va bartaraf etish bo'yicha bosh vazir huzurida hukumat komissiyasi tuzilgan. Komissiya tomonidan birinchi navbatda generatsiya jarayonini tiklash vazifasi qo'yilib, sodir bo'lgan nosozliklar sabablarini aniqlash, elektr ta'minotining barqarorligini ta'minlash bo'yicha chora-tadbirlar ishlab chiqish va zudlik bilan amalga oshirish yuzasidan qator ishlar amalga oshirilmoqda. Umum tizimda kuzatilgan yirik nosozliklar mutaxassislar tomonidan bartaraf etilib, respublikamizning yagona elektr tarmog'iga quvvat uzatilishi boshlandi. Bunda birinchi navbatda aholi iste'molchilari va ijtimoiy soha obyektlari elektr energiyasi bilan ta'minlandi.